Allohu akbar. Allohu akbar. Alhamdulillah. La ilaha illalloh. Muhammad Rasululloh. Telefonim olib kirib stoldan. Allohu akbar. G'ayratga ko'rsat. Ashhadu an la ilaha illalloh. Ashhadu anna Muhammad Rasululloh. Niyat qilish kerak, niyat. Ey Alloh. Ey Alloh. Subhanalloh. Yaxshi niyatlaringizni yetkazing. Alloh o'ziga Alloh. Alhamdulillah. Qur'on tilovat. İşlerinizi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allohu akbar. Allohu akbar. Og'ayni tashladi. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Yo Rabbim, fayzu baraka ber. Alloh. Oy, osmonga qarab Yurtimizga tez bo'l. tinchlik ber Alloh. Farishta Hali solli. Osmonga qara, Farzandlarimizga osmonga zikr qara. zakovat, sabr toqat ber yo Shunaqa Rabbim. chiroyli uchiribdi. Qara, qara, qara. Allohu akbar. Bo'l, bo'l, bo'l. Yo'llarini ravon qil. Yurtimizga fayz barakat. Alloh. Fayzu baraka Muhammad ber. sallallohu alayhi vasallam ummat qilgan Alloh. Ko'chmas mulk ber niyat Ey Alloh. niyatlarimizga. Ishlarimizga Alloh. Ayolim tanrısı Allah. Nima Dardini so'rasang- berdi, nima shifosini ber so'rasang Allohim. beradi. Allohim. Yo Rabbil alamin. Subhanallohi, alhamdulillahi, Allohu akbar. Ishlar So'ralar ber. Barakatini yog'dir, g'oyibini etfaz Allah, barakatini yog'dir. Farzandlarimizning iymonini Alloh barkamol qil yo Rabbim. Ey Allohim. Onamizga uzoq uzoq umr ber. Kasallarga Ey davo Alloh, ber yo Rabbim. Allohu akbar. Yo'talim yo'qotdi. Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh. Jigarlarimni dardlariga davo ber yo Rabbim. Kasblarimizga fayzu baraka ber yo Rabbim. Allohu akbar. Qara farishtalarni g'ayrat ko'ryapsanmi? G'ayrat ko'ryapti. Iloyim Sanjar Sanjar o'g'il Malikani ukasi bo'lmish Sanjarga o'g'il farzand ber yo Rabbim. Sog' salomat, Osmonga, osmonga, tepaga, sog' osmonga. Salomat, to'rt muchali butun o'g'il ber yo Rabbim Sanjarga. Allohu akbar. Farishta.